Odatda dinimizning ulug'ligi, kuch-qudrat haqida so'z ketganda, ba'zilar turli mo'jizalar, turli xil afsonalar, tasdiqlanmagan ma'lumotlarga yuzlanadi. Afsuski, ana shunday tasdiqlanmagan gap-so'zlarni ko'pchilik haqiqat o'rnida qabul qiladi. Ularning asossizligi aniqlanganida bu haqida so'z ochganlar noqulay ahvolga tushib qolishlari mumkin. Jumladan, Neil Armstrong, Lev Tolstoy, Napoleon, Goethe, Jacques Cousteau singari insonlarning islomni qabul qilgani haqidagi gap-so'zlar qanchalik haqiqatga yaqin. Bugun ana shu masala haqida to'xtalib, xulosamizni oxirida aytamiz. Dunyo shariatining atoqli vakillaridan biri bo'lgan Yagan Wolfgang Goethe o'z hayoti davomida islom falsafasi, islom adabiyotiga ko'plab marotaba murojaat qiladi. U o'zining G'arbu Sharq devoni to'plamini Sharq shariati va falsafasi ruhida yaratgan. U do'sti Ekermanga bitgan nomalarida ham islomning insoniyat hayotida tutgan o'rni haqida bir necha marotaba to'xtalib o'tgan. U 20 yoshida Qur'onning lotin tilidagi tarjimasini o'qib chiqqan. Keyin uning arabcha matni bilan ham qiziqib, bu ilohiy kitobning fasohati, tilining va uslubining go'zalligidan hayratga tushgan. U keyinchalik Hofiz Shirozi shariatining haqiqiy oshig'iga aylanadi. Goethe'ning islomga munosabati haqida ko'plab maqolalar bitilgan. Xususan arab olimi va faylasufi Abdulqodir al-Murobid Goethe ijodini chuqur o'rganib, uni Yevropada islomni qabul qilgan ilk ziyoli deb ta'riflaydi. Ammo uning aynan islom dini qabul qilib, diniy ahkomlarni bajargani haqida ishonchli ma'lumotlari mavjud emas. Napoleon Bonaparte Buyuk fransuz siyosat arbobi Napoleon Bonaparte o'zining siyosiy va diniy qarashlari bilan ko'pchilikni hayratga solgan. U Yevropaning qadimiy madaniy markazlaridan biri Korsikada tug'ilgan, katolik mazhabiga e'tiqod qilgan. U 1815-yil Waterloo jangidagi mag'lubiyatidan so'ng taxtdan voz kechishga majbur bo'ladi va inglizlar tomonidan Atlantika okeanidagi muqaddas Yelena oroliga surgun qilinadi. Bu yerda u islom ahkomlarini puxta o'rganadi. Ma'lumotlarga ko'ra, u o'z xotiralarida islom dini butun insoniyatni halokatdan qutqara olishi, agar yana hokimiyatni egallay olsa, islom ahkomlariga asoslangan davlat qurishini bildiradi. Ammo uning islom diniga kirgani haqida aniq ma'lumot yo'q. Uning jasadi qoldiqlari o'limidan 19 yil o'tib, Fransiyaga olib kelingan va o'zining vasiyatiga binoan Parijdagi nogironlar qasrida nasroniylar udumiga ko'ra dafn qilingan. Lev Tolstoy. Buyuk rus adibi Lev Tolstoy o'zining qator asarlarida islomdan misollar keltiradi. Bu dinning insonparvarlik g'oyalarini targ'ib qiladi. Jumladan u o'zining iqrornomasida islom dinining afzal jihatlarini alohida e'tibor qaratadi. Ma'lumki, Tolstoy Qozon universitetida 2 yil sharq tillari fakultetida o'qigan. Arab va turk tillarini o'rgangan, taniqli islom ma'rifatparvari Mirzo Kozimbekdan tahsil olgan, 3 yil Kavkazda musulmonlar orasida yashagan, Hoji Murod, Kavkaz asiri, Kazaklar singari asarlarida musulmonlar hayotini yoritishga uringan. Misr muftisi Muhammad Abdo bilan yozishmalar olib borgan. U nasroniylik diniga nisbatan tanqidiy fikrlari uchun 1901-yilda pravoslav cherkovi ta'qibiga ham uchraydi. Ammo Lev Tolstoy aynan islom dinini qabul qilgani haqida ishonchli manbalar yo'q. U 1910-yil 9-noyabrda o'zi tug'ilib o'sgan Yasnaya Polyana qishlog'ida nasroniy udumlariga mos ravishda dafn qilingan. Jacques Yves Cousteau suv osti dunyosini o'rgangan eng mashhur olim, rejissyor, fotograf va ixtirochi sanaladi. U dunyo okeanini tadqiq qilarkan, ma'lumotlarga ko'ra o'zining dengizdagi sayohatlaridan birida O'rta Yer dengizi va Atlantika okeani chegarasidagi suvning tarkibi ikki xil ekanini, dengiz va Ummon o'rtasida ko'rinmas to'siq borligini payqab qoladi. Bunga bog'liq hodisa haqida u islomni qabul qilgan fransuz shifokori Maris Bukayaga aytib beradi. Shunda shifokor bu jumboq 14 asr muqaddam musulmonlarning muqaddas kitobida aks etganini aytib, Furqon surasining 25-oyatini o'qib beradi. U ikki dengizni, bunisi chuchuk shirin, bunisi sho'r achchiq qilib oqizib qo'ygan va oralariga ko'rinmas to'siq hamda ochilmas sarhad qilgan zotdir. Qur'on 25-53-oyatlar.
Albatta bu oyatning haq ekani, ilmiy jihatdan isbotlanganiga shubha yo'q. Ammo Kustoning musulmon bo'lgani haqiqatdan yiroq. Bu xabarni uning oila a'zolari bir necha bor rad qilishgan. Shuningdek, olimning o'zi katolik urf-odatlariga binoan Parijdagi Notre-Dame cherkovi yaqinidagi nasroniy qabristonida dafn qilingan. Neil Armstrong. Neil Armstrong oyga ilk bor qadam qo'ygan inson sifatida dunyo tarixida o'ziga xos nom qoldirdi. Bir paytlar dunyo matbuotida go'yoki Neil Armstrongning islom dinini qabul qilgani haqidagi gap-so'zlar uchragandi. Xabarlarga ko'ra, 1978-yilda u Misrdagi bir anjumanda o'tirgan paytida tashqaridan g'alati ovozni eshitadi va rang yo'qarib ketadi. Yonidagilardan so'raganida bu ovoz kuniga 5 marta musulmonlarni ibodatga chorlovchi azon tovushi ekanini tushuntirishadi. Nil esa hayrat ichida bu ovozni u ilk bor oyda eshitganini aytadi. Shundan so'ng butun dunyoga Neil Armstrongning oyda azon eshitgani va islom dinini qabul qilgani haqidagi xabarlar yoyiladi. Keyinchalik fazogirning o'zi ham bu masalaga oydinlik kiritdi. Ma'lum bo'lishicha, u oy sathida azon eshitmagan, ammo islom diniga juda katta hurmat bilan qaragan. U o'zi bilan birga oyga Injil va Qur'on oyatlari bitilgan sahifalarni olib chiqqan. Ayrim shov-shuvga o'ch nashrlar Armstrongning go'yoki islomni qabul qilgani haqidagi mish-mishni to'qib chiqarganlar. Armstrongga bu masalada bir necha bor savol berishganida u islom va musulmonlarga ehtiromi baland ekani, ammo o'zi nasroniy e'tiqodiga egaligini bildirgan. Michael Jackson, jahonga mashhur pop musiqasi yulduzi. Michael Jacksonning diniy e'tiqodi masalasi ham ancha yillar jahon matbuotining diqqat markazida bo'lib keldi. Michaelning onasi Catherine o'g'lini xuddi o'zidek Yehova shohidlari tariqati ruhida tarbiyalashga uringan. 1987-yilda Pop qiroli bu tariqatni tark etganini e'lon qiladi. Uning akasi Jermaine Jackson esa allaqachon islomni qabul qilgan, ukasini ham shu dinga da'vat qilgandi. 2008-yilda bir qator mashhur nashrlar, jumladan RIA Novosti agentligi ham The Sun nashriga tayanib, Michael Jacksonning islom dinini qabul qilgani haqida xabar tarqatdi. Ammo bu mavzuda Michael Jackson biror marta ochiq gapirmagan. U o'limidan bir necha kun avval do'sti Andre Crouch bilan nasroniy cherkoviga borib, diniy qo'shiqlarni ijro etgan. Uning shaxsiy advokati Lindlen Macmillan ham Jacksonning islomga kirgani haqidagi xabarlarni qat'iyan rad etgan. Rowan Atkinson 2013-yil 1-oktyabr Mr. Bean siymosi orqali dunyoga tanilgan britaniyalik komik aktyor Rowan Atkinson islom dinini qabul qilgani haqidagi xabar ko'plab islomiy saytlarda tarqalib ketdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Rowan Atkinson yoshligida barcha din, irq va millat vakillariga chuqur hurmat ruhida tarbiya topgan. U uzoq yillar o'zining islomofobiyaga qarshi qarashlari bilan ham tanilgan. U internetda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tahqirlovchi musulmonlar gunohsizligi filmi tarqalgandan keyin islom haqida xolis va haqqoniy axborot to'plashga kirishgan va islomni haq din sifatida qabul qilgan. Ammo ko'p o'tmay bu xabarni hazil tariqasida internet sayti tarqatgani ma'lum bo'ldi. Bunga chippa-chin ishongan juda ko'p islomiy ommaviy axborot vositalari bu xabarning yashin tezligida tarqalishiga katta hissa qo'shishdi. Oradan 2 kun o'tib aktyorning shaxsiy agenti bu xabarning asossiz ekanini ma'lum qildi. Bunday ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Albatta, bu insonlarning islom dinini qabul qilishi, ularning mustaqil shaxs sifatidagi irodasi, e'tiqod erkinligi. Ammo ularning nomi bilan islom yanada sharaflanib kengroq yoyiladi deb o'ylash mutlaqo noto'g'ri. Dinimiz bandalarning nomi yo shon-shuhratiga muhtoj emas. Zero buyuk insonlarning musulmon bo'lishi islomning foydasiga emas, islom uni qabul qilgan insonlarning foydasiga xizmat qiladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimiz bundan-da qiziq bo'lishiga kafolat beramiz.